Keyingi savol. Bu savolimiz ham bir safar oldin ko'rib o'tgan savolimizga o'xshab ketadi. Faqat so'ralgan narsa dastlabki eritma haqida bo'ldi. Ma'lum masala 20% deb aytildi. Mana yozib olaman yana. Unga 150 gram suv qo'shamiz. Natijada bizda hosil bo'ldi eritma va shu eritmaga qo'shilyapti 30% ya'ni eritma. Ve oxirida hosil bo'lgan narsa 100 gram 18% bo'ldi. So'ralayotgan narsa endi mana mana eritma, dastlabki eritma bo'ldi. Xuddi shu ish bo'yicha qilinadi. 500 ko'paytirilgan 0.18 bu chiqadi 90 gram. 90 gram tuz. Xo'p, biz 500 dan ayirib tashlaymiz mana qo'shilayotgan suvni. Çıkadı 350 gram eritmalar. Eritmalar. Hop, bu A eritme, bu C eritme de belgile olduk ötken sıfırı. Hop, A, G, C'nin koşusu çıkış geri 350. Yani bir adı konsentrasiya boyunca oradığım bu şey. Bu 0.2A plus 0.3C beraber 90. Ben yani tekne olarak sistemimiz tuzuldu. Ya'ni xuddi shunaqa ish qilamiz. 0.2 ga ko'paytirib yuborsak, hali qisqarar ekan. Yozib olaman 0.2a plus 0.2c barobar 70. Bu yerda 0.2a plus 0.3c barobar 90. Ikkita bir xil narsani qisqardi. 0.1c barobar 90 dan 70 ketsa 20. 20'ni 0,1 ga bo'lsak, C barobar 200 chiqar ekan. O'rniga qo'yib hisoblasak, A imiz 150 chiqar ekan. Demak, bizda dastlabki eritma 150 bo'lgan. A javobimiz to'g'ri ekan.